Biz gunohlarni oshkora, pinhona sendan qo'rqmay qildik, Robbim, lekin baribir sendan qo'rqamiz. Parvardigor, bizlarni holatimizga tashlab qo'ymagin, gunohlarimizni kechirgin. Mana katta jamoat duo qilib, qo'l ko'tarib duo qilib turibdi. Robbim, jamoatni hurmati, Qur'onni hurmati, masjidni hurmati, habibing Muhammad sollallohu alayhi vasallamning hurmati, gunohlarimizni kechir, duolarimizni qabul ayla. Farzandlarimizni bizlarga rahmat olib keladigan farzandlar bo'lmog'ini, Robbim, nasib qilgin. Ayollarimizga iffatni ber, afifalikni, tohiralikni, ibodatni, Robbim, nasib qilgin. Biz ayollarimizga bugun gapimiz o'tolmaydigan bo'ldi, farzandlarimiz bizni quloq solmaydigan bo'ldi. Ota onamizga biz bugun isyon qildik, Qur'onni, payg'ambarni, Ollohni haqqini bilmay.